Men şu içim açganda şu yoshlarga, şu ayollarda internette şarmanda bo'lmasin. Bu haromxor polni videoga olib turib internetga qo'yibdi-ku. Xotin va bola chaqalaring. Chunki o'zbeklar loqta shuning uchun. Haromxorni o'zi orqasi kichayapti buni. Surxondaryoliklar ruhiga deganday qilyapsan. Shunday yigitlar bor, puttaningni sug'urib tillaga sallaq qo'ydi. Moshinga ta'zim qilyapti, ko'rmayapsizlarmi? Hali bir uyalinglar. Surxondaryo xalqini sharmanda qilishga hech qaysingni haqqing yo'q. Qorti bir nimalar qilib yotdi shu yerda. Ayollar yugurib yotdi. Ha deb bir qo'lni ko'tarib yotdi. Chinganchiga o'xshaydi. Sharmanda-ku bu. Soch o'zingni xotining chiqardagini salom aytsin. Bizga tanqid qilayotganlarga salom aytsin. Hammasi ta'zim qilib o'yibdi moshinda. Uyalmaysizlar, men mollaring bilan moshin tagidagi lattani tortib yotdi. Bu nima degani uni? Habib Brat kanali. Haqiqat uchun birga kurashamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan har doimda Habib Brat kanali admini. Do'stlar, bu Suroj Xopiz haromxo'rga video yana qilamiz. Idalchi videolar bo'ladi. Bu haromxo'rni o'zi orqasi kichayapti buni. Suroj, seni haromxo'rligingda aytdim men. Seni masalan qilayotgan ishing noto'g'ri. Mana shu moshinni eski moshinlarni olib boryapsan. 2015-2010 yil chiqqan moshinlarni olib boryapsan. U qishloqdagilar endi bir xillari to'g'ri endi bir moshin ko'rmaganlar shu tushib qolayotgan bo'lishi mumkin. Shular senga ta'zim qilayotgan bo'lsa, o'ylab hammasi ta'zim qiladi deb. Men senga masalan tanqid qilgan bo'lsam, sen Ves Surxondaryoni ustidan yo Muzrobodni yo bo'lmasa Sarosiyoni ustidan kulishga haqqing yo'q. Tushundingmi? Surxondaryoliklar lo'x ekan deganday qilyapsan. Hozir Sayot tumani qishlog'i nima ekan? Eshitinglar. Qahramon qishlog'ini, qahramon insoni mana ekan. Mana shu insonni ukalari omadli inson. Hozir mana nima kelib qoldi. Qayerdan? Muzrobodgami? Qurilar. Muzrobodga ofis quryapmiz-da, bilet sotamiz birovlar. Tamam, keyin Sarosiyoga kelasizlar. Sarosiyodan ham bitta quramiz. Undan keyin har bitta nimadan ofis qilib biletlarni naqd ham sotamiz. Endi sen bu gabing bilan masalan Ves Surxondaryoni xalqini go'l ekan, bular hammasi qo'y ekan. Ofisda ochib o'tirib turib, bilet sotsam bo'ladi degan, o'zimni nog'ramda o'ynatadi man desang, bu xato qilasan. Shunday yigitlar bor, kuttaningni sug'urib, kallanga salla qilib qo'yishi mumkin. Masalan, sen Surxondaryo yo Qashqadaryo yo Xorazm deb ajratma. O'zbeklarni bunchalik qo'y ekan dema. Men seni aytayotganim yo'q-ku. Seni millating arabsan. Sen arabligingni masalan, men bilaman sen o'zbek emassan-da. Yo arabsan, yo lo'lisan, mana shunaqa millating bor. Endi masalan, men u gabim bilan yo arablarni yo lo'llar ustidan kulmayapman. Masalan, seni millating o'zbek emassan, to'g'rimi? Endi o'zbeklar ustidan kulyapsan. Mana gruppangda bo'layotgan gaplarni mana menga yetib kelyapti. Suroj, sen bir kun toshbo'ron bo'lasan, sen bor-ku. Sen azartni igraga o'sib kelayotgan yoshlarni chaqirma. Men buni ayollarni to'dalab turib, o'yin qilayotgan joyiga, mashinada olib borayotgan joyiga internetga chiqarma. Sharmanda qilyapsan odamlarni. Bu eski mashining bilan senga ta'zim qilib yotgan ayollarga ham men hayronman, shu ayollarning yerlariga ham hayronman. Shu qanday qilib internetga chiqib ketyapti, otalaring, onalaring moshinga ta'zim qilyapti, ko'rmayapsizlarmi? Eski moshin 2015-2013 chiqqan 10-yil moshinlarda bor-ku, masalan, probegi 100 mingdan oshgandan keyin u moshin emas u. Yana shu yerda ana shu ayollar bor, yosh bolalar bor, gapirayotgan gapini qaranglarda. Bir kurib yurgan xuddi yangi bitta tuqqan kelinchakday deydimi, nima deydi? Dalboyibsan sen. Surxondaryo xalqini ustidan, kelinlarni ustidan kulyapsanmi sen? Haromxo'r. Buni gurpasda gapini eshitdinglar mana aka. Bizning laqaylar bilet ab o'ynamaydi. Bizning laqaylar polni blogger o'zbeklarni turib o'ynatadi, o'zbeklar oladi. Chunki o'zbeklar loqda shuning uchun. Shuning uchun ko'tlari achyapti-da o'zbeklarni. Ding ding atib muzurganday.
bu haram xor bu endi masalan o'zi millat o'zbek emas buni. Men millatparvarlik qilmayapman. O'zbeklarni ustidan kulgani uchun bu haram xorni yuzini ochib qo'yayin deyapman. Mana guruhpasidagi bolalarning gapini menga taylab beryapti. Surashdi guruhpasida mana shunday gaplar deyapti. Surashdi o'zi 4 ta 5 ta bachalar u. Bu haram xorlar mana shu Surochga o'xshab ro'zg'ir qilayotgan haram xorlar bor o'zining guruhpasida. Mana shularni mana shu aytayotgan gaplari deyapti. Endi bilmayman endi shu qishloqda erkaklar xotinlaring shu yerdan bir janda mashinada olib borsa yugurib borib hammasi ta'zim qilib o'yibdi mashinada uyalmaysizlarmi bolalaring bilan mashin tagidagi lattani tortib yotdi u nima degani ular bolalaringga to'g'ri tarbiya beringlar uyalmaysizlarmi shu harom o'yinda o'ynamasalaring ham bo'lku mehnat qilsalaring ham topsalaring bo'ladi Bu haramxo'r borsa, o zo'r ekan deb qarsak chalmanglar. Men shu ichim achigandan shu yoshlarga, shu ayollarni internetda sharmanda bo'lmasin. Bu haramxo'r polni videoga olib turib internetga qo'yibdi-ku. Xotin va bola-chaqalaringni. Bir xil musulmon aka-ukalarimiz masalan shu ayoli internetga chiqishini xohlamaydi opa-singillari. Sizlar nima qilyapsizlar sizlar? Sizlarda bet bormi? Bir uyalmaysizlarmi? Surochi nima o'zining kissasidan olib beribdi. Shu qishloqdagi bir suru mana shu qishloqda polni hammasi mana shu ro'zg'ir o'ynaydi ekan. Hammasi shu Surochi qoramxo'rdan bilib oladi ekan. O'zlaring bir gashtak qilib pul yig'ishtirib bir kambag'alga olib beringlar mashin. Bir 2000 rubldan yig'inglar degan. Yo bo'lmasa almashib olinglar. Bu hayotda sizlar endi o'ylamanglar. Chiqsa bir 3 ta mashin chiqar qishloqlaringga. Qolganini Surochi o'zini og'aynlariga qilishi mumkin. Sal bir uyalinglar. Surxondaryo xalqini sharmanda qilishga hech qaysingda haqqing yo'q. Butun ayollarini masalan internetga chiqarib sharmanda pazor qilib yoshlarini bir bechoraday qilib ko'rsatishga Surochi sen haromini haqqing yo'q. Bilmadim endi u yerda bir g'urri bor yigitlarni men ko'rmayapman. G'urri bor yigitlar ana shuni ko'ringlar, gapiringlar. Uyalmaysizlarmi? Opalaring, akalaring, singillaring, farzandlaring mashinaning tagida tortib bir nimalar qilib yotdi shu yerda. Ayollar yugurib yuribdi. Ha deb bir qo'lni ko'tarib yotdi. Chingalchiga o'xshab. Sharmanda-ku bu. Shu normalni masalan odamlarni ayollari borib turib shu yerga borib turib ha deb yurgan. Men uyalib ketdim masalan sizlarni baqirib bola chaqalaringni tushib yugurib yurganiga. Shunchalik kam kambag'almisizlar? Shu 2015-yil janda jentraga zormisizlar? Mehnat qilinglar, mehnat qilib olinglar. Keyin mana Suroch mana shu ayollarni shunday ko'rib, bu hammasi bular jinni ekan. Bularni korotcha bularni yeri, akukalari shirsa demaydi ekan deb bizni Surxondaryoni ayollarini ustidan kulishga seni haqqing yo'q. Surochi masalan biron marta o'zini ayolini internetga chiqardimi? Chiqarmaydi. Sizlarni ayollaringizni chiqarib sharmanda qilib, ha deb hammasini chingalchiga o'xshatyapti. Pazorsizlar, uyalinglar. Men uyalib ketyapman. Men o'zi asli endi aytay sizlarga. Men Surxondaryoda o'sganman, men Qashqadaryo bo'lasiman. Qashqadaryo dehqonovatining farzandiman. Tushunasizmi? Hozir ham Qashqadaryoda uchotdim. Bu haromxo'r masalan shu Surxondaryoni yo Xorazmni ustidan kuladimi boshqa yerda kuladimi men viloyat ajratmayman. Men Surxondaryoda o'sgan bo'lsam Surxondaryoni ham o'zimni yurtimdek ko'raman. Qashqadaryoni ham, Xorazmni ham, Qoraqalpoq vodiy voha menga farqi yo'q. Hamma shu O'zbekistonda o'sib kelayotgan aka-ukalarimiz men jigarim bari. Tushundingizmi? Hammasi men aka-ukalarim. Bu haromxo'r bu o'zbek emas-da asli. O'zbeklar uchun ich ochmaydi bular. Sizlarni ustilaringdan kuladi. Ayollaringni chingalchiga o'xshatib chiqarib qo'yotdi. Ha, qo'l ko'taringanga salom aytinganga deb. Suroch o'zingni xotining chiqardagini salom aytsin bizga. Tanqid qilayotganlarga salom aytsin. Nimaga sen o'zbek ayollarini ustidan kulyapsan sen? Nima haqqing bor seni? Harom qo'rdi. Ya ikki kishiga uy qurib berdim, bilat yo'mini xohlagan ishimni qilaman deysanmi? Haromdan kelgan puling bilan qilyapsan-ku uni. Xalq shuni bilyapti, xalqqa ham hayronman, mana xayriya bo'lyapti deydi.
Sizler uyalinglar. Ben Surxondaryoga olib boryapman, Xorazmga olib boryapman, qayerga borsa, shu ayollaring chiqib olib turib, chingalchikka o'xshab ham bitib, sharmanda bo'lmasin. Farzandlaring yugurib mashin tagida cho'v yurdi, qarsiq chalib. Uyalinglar. Onalaringni internetda chiqarib sharmanda qilyapti-ku. Sizlar shu bilan faxrlanyapsizlar. Vo, onam internetga chiqibdi deysizlarmi? Surosh nima uchun chiqarmaydi o'zini, opasini yo singlisini, yo bo'lmasa xotinini? Ha? Bular yo umnimmi, yo sizlar chini bilan Suroshda aytgandek qo'ymisizlar. Sizlarga ofis qilib hammangni ro'zg'irish harom o'yinga tortsa, ha, Suroshni gapirmanglar deb Suroshingizdan cho'yurasizlarmi? Bu harom qo'rqu. Harom qo'rqdan uzoqroq bo'linglar sizlar. Şu haram kordu oldu ki kanak kılıp ayollarında şu maşın hap gelirken mesela yugur oldu ki var bir maşınla tazım kıl maşından bitip vuvu atken ayollar var ya tavuğa kıldı mı? Şu yam şu ayollam kimdedir onası, kimdedir opası, kimdedir hatını. Hani biz de yigitli gururumuz? Hı? Bana külüge attı. Suraç bana yeşsin. Suraç bana yiysin. Surxondaryoda mart ayollari ham bor. Karochida surxondaryoliklarga ko'p osilmanglar. Nonni katta tishlanglar, katta gapirmanglar. Surxondaryoliklar kelib shunaqa kelib yirtib ketadi o'zlariga kelaslar keyin. Mana eshitdingmi? Surxondaryoda shunday ayollar bor. Surxondaryoning ayollari, Surxondaryoning farzandlari uchun masalan jonni qolqon qiladigan opalarimiz bor. Tushundingmi? Surxondaryoga borib ko'p osilmasin. İşte mi Suraç? Kısıp yürü, kısıp yürü adıken cahayını. Kısıp yürümesen, kendin kellenge salla kılamayacak, kısalmayacak cahayını. Düşündüğün mü? İkiyin bana internette mesela hem otan diyem, onan diyem, hem avlatın su gibi attı. Sende bir başarı olsa, sende bir gerdekene bir yigitlik gurur olsa, başaran ki işe teriste yok etken. Yigitlik gurur olsa. Bana İskender oddi xalqqa masalan yo ro'zg'irish qilmanglar degandan keyin mana shu xalqqa sen buning nimanday qilding? Sen o'zing boshqa harom narsalarni reklama qilyapsan, boshqa sen ro'zg'irishga o'xshagan o'yinlarni Adin Express'ni reklama qilyapsan, yo boshqa narsani reklama qilyapsan. Bu ham haromku degan uchun ana shu ham to'xtatyapti. A sen haromxo'r o'zbeklarni ustidan kulib yursan. Chunki deganda Iskandar o'zbek, u musulmon. A sen o'zbeklarga iching ochmaydi. Sen o'zbek emassan sen. Avlodin bilan suv gapdi internetda odamlar. A seni beting ishak teris deb ketgan. Endi nima o'tiraversan mana gapni eshitdi. Enga ishchi Suroj Xofizni ham, Otash millionni ham, ona otasini olib keling men oldim. Dalshi. Qaroch qo'yib berilgan. Unga bir ana eshitdingmi? Bir og'izik. Bəli, yox ona pazor var ki, sənə var ki. Bəli, əgər onça minçi yigit kotarıb tura olmaydı bu qaplardı. Pazor var ki, seni negatif qılıb, ya bolmasa seni sənə bir roq hasad qılayotgan yox. Hasad qilishga arziydigan bola emassan sen. Bu bilet haromxo'r bo'lib turib, orqangdan shuncha odamlar onangni so'g'ibotdi, o'lib ketgan onangni joy jannatda bo'lsin, men birovni onasini so'g'maymayman. Tavo qildim. Onangni, otangni so'g'ibotdi, xotiningni so'g'ibotdi. O'l bu kuningdan bor-ku, sen bor-ku. Shu bilan ham indamay turib pul bo'lsin-da birinchi o'rinda. Pul uchun nimalar qilmayapsan sen? Sen vahshi pazor qilyapsan hamma tomonda. İkinci o'zbek ayollarini internetga chiqarib reklama qilmasin. Chingalchikka o'xshataman demasin. O'zing chingalchiksan, tushundingmi? Bu haromni masalan o'zini opasini, o'zini singlisini, o'zini masalan xotinini chiqarib qo'yib chingalchikka o'xshatmayapti-ku. Sharmanda qilmanglar. Rahmat, e'tibor uchun sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Hech qachon onalaringni, opalaringni, yangalaringni, singillaringni internetda reklama qildirib, mana bunaqa haromxo'r borgan pullar chiqartirmanglar. Chiqartirmanglar. Yugurib bormasin. Biz o'zbek xalqi o'zimizni o'zimiz sharmanda qilmaylik. Bu o'zbek emas bu. Bunga farqi yo'q. Biz o'zimizni millatimiz uchun, o'zimizni aka-ukalarimiz uchun, o'zimizni opa-singillarimiz uchun, o'sib kelayotgan o'zimizni jigarlar uchun gartakani ishimiz ochsin. Negativ gapiryapsan degan mana o'zbek aka-ukalar,
uyalinglar. Uyalmaysizlar mı? Onalaringni, opalaringni, singillaringni internetga chiqarib turib, butun internetni qop ketadi bu. Sog' bo'linglar, e'tibor uchun rahmat. Men bu haromxo'rlarga ishonmanglar. Onlaringa bor deb turib, ustlaringdan kulib, xotinlaringni, onalaringni, farzandlaringni internetga chiqarib, he deb chingilchikka o'xshatdi. Davay qo'l ko'taring, anga, momoshga qo'l ko'taring deb pazzor qilyapti-da. Ana shunga yo'l qo'yib bermanglar.